assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar youtube ishqozlari va chorva qo'y ishqozlari. mana bugun haftaning payshanba kuni 22 oktyabr biz farg'ona viloyati farg'ona tumanidamiz bugungi syomkamiz uy sharoitida qo'y boqish haqida bo'ladi qo'ldan kelgancha syomka qilib sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa videoyimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz ekraningizni o'ng tomonida pastki tarafida qizil подписаться tugmasi bor o'shani bir marta bossangiz bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muayassar bo'lasiz qani bizdan yiroqlashmang biz boshladik hurmatli obunachilar mana video syomkamizni boshladik bugungi videosyomkamizh hali aytgandek faqat uy sharoitida boqish bilan sotilmaydigan akamiz o'zlari issiqhvochilikka nima deydi nasldir quylar bog'sha ekan mana u avgan ekan mana shu avgani mana shu avgan ekan ma agan porodadan bitta mana sariq bor ekan keyin yana bitta qora bor ekan katta qayerda qoldi vobu yerda turibdi qulog'i kesikmidi buni ham o'sha chinoq porodada asosan bu yerda ko'proq chinoq paroda ekan chinoq paroda go'shtni ko'p berar ekan keyin bolani o'sha nima deydi o'sha yiliga yetti yuz ekan mana chinoqlardan bun ham afgan paroda ekan mana bular hozir qo'chqor qo'shilganiga bir oy bo'ldi dedizmi qo'chqor qo'shganingizga уже ikki oy bo'lib qoldi uch oy bo'lib qoldi tug'ishni boshladi to'rt oy besh yarim oy bo'ldi oldiya oldi besh yarim oybo'ldi kechkisi ikki oylikkechkisi ikki oylik bo'lmasa besh oylik bo'libdi уж qo'ylarimi tug'ishni boshlabdibularni qanaqa qilib boqasiz qaysi uzulda boqasiz ndi sizda ko'p ekan bu yerd ir oltmishta bor shekilli saksontami qaysi yo'l bilan boqiladi endi dalaga olib chiqiladimi dalada shu o'g'lim haligi o'g'lim boqadida dalaga olib chiqiladi ia yosh o'g'illari bor ekan bugun bozorda qumtepadag akamizni ko'rib qoldik tanish qolib mana uylarda qo'y boqishar ekan bundan bu pachaqlari qolibdi zo'rlarini to'y qilishibdi mashina olishdi shn sotib yoborishdi mana bu chinoq chinaqqo'y nimasiga qiziqdingiz bu nima foydasi bor buni niyati yaxshi ekan niyati. niyati niyati yaxshi ekan shu tezroq qo'y ko'paysa shu meni qulog'imni ko'rishib kulishmasa deb <laughs> ha bo'ldi niyati shunaqa ekanda shunaqa nima gap bor ekanda o'zi bu niyati yaxshi ekan tezroq menga o'xshagan qo'ylar ko'paysa deb shundan bu ko'p shunaqa ekan lekin bitta qo'shnimiz ham to'y qilishganda 5-6 yil oldin bittasi to'yaniga qo'yib kelishgan sovliq u sog'liqni men ko'rib qol aka bu bog'oz ekan yani so'ydirmang bu bo'g'oz bu tug'adi deb olib qo'ygandik o'sha qo'ydan hozir mana o'sha meni qo'shnim bo'ladi o'sha qo'ydan hozir o'nta qo'y bo'ldi hammasini qulog' kichkina bg'i bugun erta tug'adimi mana qorni osilib qolibdi ishqog'ozga biranta qilinsa sotmaysizmi biranta yo'q nechta klien ko' sotmaysizmi mana mlarni ham qulog'i juda uzun ekanda mana qarang mana qarag manama otasi edilboydashu otasi edilvoybu gibrid chachishgan mana qo'ylarimizni qulog'i manaka juda uzun ekan xullas chinaq qo'ydi, qo'yni bozorda ham olaveringlar hozir akamiz aytishdi bu niyati yaxshi eka menga o'xshagan qo'ylar ko'p bo'lsa qulog'i kichina deb kulmasa degan manoda endi hazil toifa qilib shunaqa deb deb qo'yishar ekan endi eskilarimiz mana bu Mana afg'anni bolasi qulog'i juda uzun ekan egizak Mana kelasizmi mana buni ham qulog'ini ko'ringlar bular yem ham yeydimi bular yo'q bi yil bir ikki oy berdim kepak berdim kepak faqat bahorda quruq hashakdan tamam, nima berasiz endi somonni raichiqarib uyutibytsmonni sepib kepak sepib berdim shu bi yil ikki oy somonni drai chiqarib yutib kepak sepbberibdi bo'di mana bun qo'chqorni hali olishganda ikki million olti yuz ellik mingmi ha ikk millionyetti yuz ellik qo'yib yuboring qo'yivoringchi 2 million olti yuzelik ming uyga ytib kelgaca ikki milion yeti yuz elik minga tushdi ha yuz ming foyda berishni işte, aytdim yo sotmayng dedim ha sotmadigizmikk milln ei yuz ellikka <laughs> hali chiqardik mana shu qo'chqorni no, olishdi xudo xohlasa mana shunga bir yildan keyin qo'shishadi уже ekitish bo'lib katta qo'chqor bo'lib qoladi qo'ylarimiz zo'r ekan mana bu qo'chqorga o'xshaydi na sovluq qo'zilari ko'p ekan bunchani agan parodasi xo'sha ao'shaniuchu mana shunihanhui u qo'chqar ham bor ekan mana o'shaning uchuna ha afgan porodlar ekan bu quloqlari judayam uzun ha bular ham xudo xohlasa bir oyga bor bo'lmasdan tug'adi ekan bular mana yaltiroqlaridan qo'ylarimi zo'r ekan qo'ylarni hammasini xillagan ekan judayam katta sovluqlar ekn buncha ko'pi egizak tug'isa kerak aegizak tuganna egizak tugiqanlar hozir ularni ham olamiz mana uchta to'rttasi egizak tug'ibdi mana yuribdi yaylovda o'tga qo'yib yuborishibdi xullas bunincha ko'pi egizak tug'adi keyin chinoqlari bor ekan chinoq deb qo'yadimi afgan poroda bilan chinoq keyin hisorlar edilboylar hammasi chachishib ketgan bular bu yetta faqat ikkita tozasi bor ekan shu afgan porodadan qolgani hammasi gibrid bo'lgan lekin sovruqlarimiz judayam zo'r ekan mana yetmish yettita deyishdimi saksonta deyishdimi saksontaga yaqin sog'liq bor ekan tug'dirib bolalarni olib sotishib to'y qilishibdi moshina olishibdi xullas bularni ichida ishqivoziga sotish niyatlari yo'q ekan hali sotishmaydi ekan ishqivozi judayam ko'p ekan shu mahalla qo'ni qo'shnilari ham o'sha qulog'i kichinalar deb soting deyishyapti ekan bozorda endi nagi qulog'i kichina qo'y ko'rinsa olaverasizlar hurmatli obunachilar bu yaxshi niyat qilar ekanda bu qulog'i kichina qo'y ko'paysin deb yaxshi niyat qilar ekan tez ko'payar ekan xullas o'sha qo'shnimni qo'ygan, hozir 10 taga yaqin bo'lib qoldi mana shu bitta qo'ydan 10 ta qo'y bo'ldi Ana shu qo'yni hali ham yetalab yuribdi ham katta qo'y bo'lib ketdi Bolalarini qo'chqor bolasini nima qildi Yemlamasa shunday 4 millionga sotdik oerda dalada boqib yurib mana shunaqa bolasini qo'chqorini 4 millionga sotishdi qo'shnimiz hanasgacha o'sha qo'shnimga rahmat aytadi o'sha qo'yni yaxshi am olib qo'ygani yaxhi barakali qo'y keldi deb aytishdi endi hamma qo'y o'zi turishi baraka o'sha qulog'i kichkina qo'y edi, yaxshi qo'y ekan u ham go'shti ham yaxshi berar ekan semir yemlab boqsangiz ham go'shti nima esa yaxshi berar ekan eski bularshuc afganni bolalari Buni annecha yashar bo'ldi ikki necha yashar bo'ldi? 2016 da qo'zida. 2016 da o'shandan beri olib yuribsizmi mana ikkita tozasi bor ekan ekanda to'rttadaik to'rtta bo'lgan ekan ikkitani yubordim. mana shu bilan qani bittasi ag'da qoldimi aytamana ikki ming o'n olti bugun yigirma bo'lsa bu yil to'rt <laughs> yil bo'libdida to'rt yil besh yilga qo'yilar ekanda to'rt yil besh yilga qo'yilab mana shulardan ko'paygan ekan ko'pi kubay. bolasi ularni bolasi ko'payib mana sariq bilan mana manu avgan kallasini qarang kallasi juda boshqa qo'ylarga qaraganda ancha katta bitta menga afgandan qilib berasizlarska xudo xohlasa agaman martta rl juda katta martdagi qo'chqor shuuma qulog'i kichina chachib chiqdid shunaqa chachib enasi shunaqa buni otasi edilboy otasiiyaa katta otasi edilboy ekan enasi o'sha augan chachshi mana mana shunaqa bo'lib chiqdi gibrid bo'libamsariq ham edilboy qo'chqor bosai bor ha manaomi tug'ilgan yilga yetgan yo'qda mana shu a mana shu dekabrda tug'ilibdi hali yoshiga yetgan yo'q ekan Mana shu qo'z ekan janob. solugni qarang kattaligini ko'z tegmasin siz ishqozlarga edilbay maslahat berasizmi aganmi yomonlarmi Qaysiniz yaxshi edilboy vesti ko'p qiladi-da endi edilboy yukni ko'p qiladi a vs katta bo'ladi Katta yeyishi ham zo'rdeydi a buni boshqalariedilboyni yani, vesti ham ko'p bo'lar ekan yeyishi ham tanlamaydi ekan akamiz aytishiga qaraganda mana şey, bu hisoblarga qaraganda afganlar qanaqa ekan afganni men bog'ib ko'radim boshqalar bshiakelgak'ri juda kattarib ket qo'chqori soliqi bolani yiliga tug'ib beradimi ikkitaa Bir yilga ikki martadan to'g'ri besh oy o'n kunda tug'adi besh oy o'n kunda bola berar ekan mana yiliga o'sha ikki marta xudo xohlasa bola beraverar ekan mana iga qarab masalan bu ikkita tug'ishi mai yaxshi yetkazib berishami yo qo'yni o'zidan ham bo'ladimi ikkitadan tug'ishi yx kuchg's qo'yni yaxshi yetiltirish kerak ekanda qo'y yaxshi semiz bo'lsin qo'yni semiz qilib turib qo'chqorni ham kuchlisini yoshiga yetganini eigi to'lganini qo'shsa ikkita tug'verar ekan qo'y nechi yidan beri qo'y boqasiz ikki ming yettidan beri ikki ming yettidan beri boqishar ekan mana ikki ming yettidan beri qo'y bilan shug'ullanishari ekan mana faqat shu qo'ydan baraka topdingiz a qo'ydan qo'ydan borku jidt qilib yashayaptim men maqtanibga ariganim yo'q jid qilib qo'ydan jit qilib yashashyapti ekanku to'rt yuz ming Qo'yda mana qo'y haqiqa baraka o'zi qo'y baraka xudo xohlasa biz ham qo'y boqamiz endi o'zi qo'yga qiziqamiz. faqat jinni sharoit jinni nimaroq xudo xohlasa sharoitlar qilib olsak qo'y boqamiz faqat 20 ta mana shunaqa qo'ylardan qilib olsangz yiliga tug'ib berib tursa ikkitadan tug'ib bersa olmadingiz bittadan tug'sa ham qo'chqor tug'sa yaxshi qaralsa bo'ldi hozir mana xashaklari bosishyapti ekan yani. hashaklarda o'sha yer yong'oq bulga asosan yer yong'oq palag beda bea вообще zo'r chiqsa kerak a agar makkani o'zingiz ekib dehqonchilik qilib ekib berilsa bularga oho, o bo'lib ketadi hozir buni jaylovga sha dalaga olib chiqib boqishar ekan ertalab kechqurun 1-2 soat aylantirib keyin o'sha uyda hashak berilar ekan mana quloqlari kichina mana qulgi kichinadan ko'pekan bu yerda judayam keyin qo'ylarizni hamsini quloq'lari judayam katta ekan na qo'chqarimizni qulog'i ham uzun ekan bularga ukolni qilib turasizmi emlanmalari ukoli bo'ladi a ishtahaga jigar qurtiga hammasiga tashqariga haydashadi ko'rasizlar hozir mana qo'ylarimiz tashqariga chiqdi ertalab o'sha dalaga bemasa dalaga olib chiqishar ekan 3 4 soat aylantirib kelar ekan kechki ham chiqami? kechki payt 3 7 gacha yuradi soat uchdan yettigacha kechki paytdam chiqarishar ekan mana o ogan qo'ylarimiz endi ko'rindi mana hmm. juda katta ekan janiborlar mana mana qo'chqordan qochibdi kechkilari mana katta qo'chqor ekan xullas imkoniyat bo'lsa sharoit bo'lsa qo'ydan ko'paytirib dalaga olib chiqish imkoniyati bo'lsa olib chiqib boqib nima qilsa bo'lar ekan imkoniyat bo'lmasa, joiz bo'lsa yemidan boqsa ham bo'ladi ko'paydi. mana mollar o'zi yelni kelib qopti mana Tug'ishga. Mana tug'ishgamana Juda ham katta sovloqlar ba tirik vazni гдe 50 kg dan 70, 65, 70 kg gacha bor ikitasi sha afganlar yetmish ham chiqadi nimaga deganda juda katta qo'chqor ekan qo'ylar ekan oana sariqlar yoq endi eng kami qo'ylarimiz bu yangi qo'yoq boqadiganlarga nima maslahat berasiz nimaga e'tibor berish kerak <laughs> yemishi zo'r bo'lishi kerak ekanda dori darmon' dori darmonni asosan nima dori darmon qilasiz ishtahasigamiyo nimaga qarshi asosan deymandaqurt qummasigasha qorasonlarga ishtahasiga o'shalarga dori darmon berilib turar ekan n mana bu ham afganni bolasi ekan mana jonivor turishini qarang juda katta qo'yib bu telefonda balkim kichkina ko'rinayotgan bo'lishi mumkin lekin uncha muncha bozordagi qo'chqonlardan da. mana mana orqadagi ham avgan mana o'sha haligi aytgan avganimiz mana shu ekan mana. juda katta sovluq oqson bo'lib qolibdiolar hammasi egizay bitta egizak tuqqanmiularn hamk bittasi. to'rtta qo'ydan uchtasi egizak tug'ibdi bittasi yakka tug'ibdi xolos bularni ki, ichida ham xudo xohlasa yetmish sakson foiz xudo xohlasa egizak tug'ib berar ekanda saksonta qo'yingiz bo'lsa hozir bir yuz oltimishta bo'lar ekanda a xudo xohlasa barakasini bersin mana saksonta qo'ylar bor ekan egizak tug'ib bersa bir yuz oltmishta bo'lib qoladi to'rttasidan bittasi yakka tug'ibdi to'rttasi egizak tuqqan hozir ularni ham ko'rsatamiz xullas qo'yi olganda zo'ridan kattasidan nima deydi nasldordan olsa xudo xohlasa yetkazib berilsa egizak tugverar ekan ana mana hozirgi aytgan to'rtta qo'yimiz mana shu qo'ylarni sheriklari ikkitadan tuqqan buni ham ikkita ana bitta tug'ibdi xolos ha? a sariq aa bu sariq qo'ya juda katta qo'y egan mana hammasi egizak tuqqan mana uchalasi mana qo'ylar mana qo'yimiz ham juda zo'r qo'y ekan mana ko'z tegmasin ilohim mana hammasi yaltirab mana qo'ziaqa chiroyligini bitta shu sariq qo'y yakka tuqqan ekan qolgan mana uchala qorasi ikkitadan tug'ibdi olti yettita qo'y mana to'rtta qo'ydan mana yettita qo'y paydo bo'lyapti xudo xohlasa to'rt oy besh oyda уже bir yarim millionlik qo'y bo'lib qoladibular manashu yaylovda bo'sh yurar ekan ko'k keib nima deganda sutni yaxshilab chiqaradi ko'kayib boqlari qo'yib yuboribdi bularni oldi tug'ishni boshlabbdi xudo xohlasa hozir akamiz bilan gaplashdik mana shu qo'ylarimizni ham ichida yetmish foizi pochti yetmish foizi hammasi egizak tug'adi xudo xohlasa deyishyapti mana barakasini bersin ilohyim ichidan uchtasi to'rttasi qo'chqor ekan qolgani uchtasi soluq qo'zilarini mana qo'ylarimiz shu hurmatli obunachilar shuning bilan videosъyomkamiz o'z nihoyasiga yetdi videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz yoqqan bo'lsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring Ana. qo'ylarimiz gibrid qo'ylar chatishgan qo'ylar bilan rahmat e'tiborlirng uchun keyingi syomkalaza ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar